Assalomu alaykum. Ismim Muhammad Ali, Klimadens kompaniyasida marketing ishlar bo'yicha menejer bo'laman. Ushbu sizlar ko'rib turgan akvaterimda 2024-yilda ham qatnashganmiz va bu yil 2025-yilda ham qatnashyapmiz. Buni yana bir quvonarli jihat shundaki, mana shu stendlar tufayli biza ushbu akvaterm ko'rgazmasida oldingi yil eng zo'r dizayn, ya'ni stend dizaynini sovrinini qo'lga kiritgandik va bu yil ham xudo xohlasa ushbu sovrinni qo'lga kiritdik. Bu stendlarni qilishda bizaga yaqindan yordam bergani uchun XPCT kompaniyasiga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz.